assalomu alaykum kirib kelayotgan ulug' hayit ayyomingiz muborak bo'lsin Allohim uyingizga nur qalbingizga huzur umringizga vaqt, ishlaringizga omad qo'llaringizga daromad yaqinlaringizga quvonch bir biringizga ishonch ato etsin qalbingizni Alloh, tilingizni bismillah, dilingizni iymon qo'llaringizni quron hech qachon tark etmasin hayotingiz davomida sizga kaba ziyorati qur'on tilovati duo ijobati iymon halovati til salovati aql shijoati oxirat farog'ati sabr qanoati baxt saodati tan salomatligi doimo hamrohingiz bo'lsin sizni va yaqinlaringizni kirib kelayotgan muborak ayyom bilan chin qalbimizdan tabriklaymiz siz biz uchun muhim insonsiz har doim o'zingizni biz uchun asrang salomat bo'ling